Avval мужик amakasan ekansan, o'g'lim. Bitta bitta opang bor. Shuni tug'ilgan kuni bilan xotinchang tabriklolmadimi? Har kuni bu 40 ga kiryaptimi? Esidan chiqibdi, antennasi yo'q edi. Antennasi yo'q ekan, ota. E, bahona qilmasin, xo'pmi? Mobius sim kartasini ishlatsin. E, Xorazm Qoraqalpog'istonda hozir internet birinchi o'rinda turibdi. E, antennalarichi yappa yangi, hamma yoq o'rnatishgan. Ha, hamma antennasi tikka tikka turibdi. Bahona qilmasin. Bo'ldi, ota, uzr. Shu opamni bir marta tabriklasang o'larmiding sen? Siz meni opam tabriklaganmisiz biron marta? Ya sen opam. E, xush kelibsizlar, o'g'lim. Mana shunday ota-onani xabar olib turish kerak-da. Sizlarni shunday sog'indik, a? Biz ham sog'indik. Choy damlab beraymi? Ko'kidanmi, oqidanmi? Omoqda qilaman. Qiling, qiling. Menga qara, o'g'lim. Bu xotining tinmasdan telefon qilyapti ekan onangga. U gruppaga ham video tashlayapti, tinchlikmi? Nimadir maqsadi bormi? Niyati nima uni? E? Nima qilay? Qilmasam qilmadi deysizlar, qilsam qilyapti deysizlar. Nima qilay, dada? Endi kelin o'rtasini oling-da. Ja ko'p ham quvormang, ja kam ham quvormang. O'rtasini oling. E, nimani o'rtasini? Середина deydimi? Середина ni oling.